поклевка. Sırdaryo sohillari yetib keldik. Qarmoqlarni tashadik. Natija bu qasarda tez chidamiz. Kanaldan uzoqlashmang, bizdan birga qoling. Ov jarayonini kuzatib boring. Друзья, всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Друзья, подписывайтесь на мой канал и вы увидите самых интересных видеороликов в моем канале. Всем спасибо за просмотр и удачи всем рыбакам. Do'stlar, mana bugungi baliq ovimizga, sazan ovimizga tayyorlab kelgan xo'raklarimiz quyidagicha. Bular mana bunday jo'xorini qaynatilgani. Mana shunday qaynatilgan jo'xori 2 soat past olovda qaynatiladi. Keyin suvini chiqarib tashlab, biroz sovutiladi. Keyin buni ishlatsa bo'ladi. Bu asosan baliqlarimizni boqish uchun. Mana shu baliq qarmoqlarimiz tashiladigan joyga mana shu sochiladi. Jo'xorini mana shunday joylaymiz, butunini. Keyin mana yanchilgan go'sht maydalagichdan o'tkazilgan jo'xori mana shunday shaklda. Bir cho'g'imizga jo'xori ilamiz. Поклёвка.
qarshilik bor. Patsayimiz sal to'g'rilamiz. Patsak qishib ketdi. Сазан. Сазан. Ajoyib natija sazan. Do'stlar, mana ajoyib natijamiz. Sazan balig'i 2 kilo chiqib qoladi. Mana shunday ertalabki natija. Ovimiz barordan keldi. Barcha ovchilarimizga omad, do'stlar. Mana shunday bundan-da yirik baliqlarni ushlash albatta barchamizga nasib qilsin. Do'stlar, kanalga obuna bo'ling va videoroliklarimizni kuzatib borishda davom eting. Друзья, вот поймал такого сазана. Вот у нас результат есть. Красивый сазан. Удачи всем рыбакам. Желаю всем рыбакам поймать такого и больше такого сазана. Вот это трудно было вытащить. Дикий сазан. Аджоиб сазан балыга. Дослар мана. Натижамыз мана шундай. Аджоиб. Daryoni sazan balig'ini qo'lashga muvaffaq bo'ldim. Vaznini tortib ko'rdik, 1,5 kilo chiqdi. Albatta barcha ovchilarimizga omad. Ovlarini barordan bersin, bundan-da yirik balig'lar ushlash nasib qilsin.
kanaldan asla uzaklaşmayın, kanalga abone bo'ling va keyingi video roliklarimizni kuzatishda davom eting.